Ustad ham boshlaydi mana. Rasvorlar. Zina qo'yish. Qashqadaryo bo'yicha, Kasb tumani bo'yicha. Zina qo'yish jarayoni mana ketmoqda. Nodir Bektura qo'lib mana. Akram Abdullayev blogerlar mashhur. Xilof bo'lsanglar, podcast qilinglar, kasos qo'yinglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. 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 Tak, hozir vibratsiya qilamiz. Zinani tugagandan keyin. Nima edi mana bu? Antamaroz. Antamaroz qo'shamiz. Qaraydi vibratsiya, ha, mana vibratsiya. Vibratsiyalarimiz bu, hozir vibratsiya qilamiz. Tak. Mana ishlarimiz davom etmoqda. Mana ishlarimiz davom etmoqda. Hozir mana yarmi quyildi, hozir yarmi davom etadi. Quyamiz yarmi masjidda. Kilas bosib qo'yinglar. Mana tugadi. Zakonni chiqdi nasib qilsa. Adham. Bitta klass. Podpisatsiya qilinglar, ikki klass bo'lsinglar. Deganda sunnat. Voy sunnat. Bu yoqqa qara. Mana usta Sharof bugun ishlarini tugatdi. Nasib qilsa. Rezinsalarimiz zakonni bo'ldi. Xudo xohlasa. Tak. Aziz do'stlar, mana betonlarimiz tugadi. Nasib qilsa hammasi zakonni chiroyli chiqdi. Qor yoqqanligi sababli mana bir tarafini yopib qo'ydik. Tak. Kesha-kesha qo'yilgan betonlar. Nasib qilsa o'zi qotib qoldi. Burchagini asta-asta sekin-sekin yursa bo'ladi nasib qilsa. Zidamiz. Yaxshi, juda chiroyli. Ajoyib chiqdi. Tak, tushamiz. Buni usta Sharob qildi. Qashqadaryo viloyati Kasb tumanidan. Mana yangi qishloq mahallasidan shunaqa zinalar kim quydirmoqchi bo'lsa zakazlab olamiz. Usta Sharobga murojaat qilsangizlar bo'ladi. Telefon nomerlarini qoldiramiz, agar kimga kerak bo'lsa kommentariyaga yozsa nomerlarini beramiz. Uylari ko'rishib gaplashib qildirishaveradi. Mana azizlar, sizamiz juda chiroyli chiqdi. Nasib bo'lsa hozir uploadlarni o'qamizdan keyin podrobni yana chiqaramiz videolar.
podpisatsiya qilinglar, klass bosib qo'yinglar videolarimizga. Shuninglar rahmat.